Hurmatli obunachilar, mana Chinoz mol bozorida bug'osiga tarab qo'ydik. Bug'os bilan yaqinda video obzor qilamiz, birgalikda ketdik. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Bug'os sigir sotdi. Sigirmi, o'g'onajim? 8 oylik birinchi bolasiga 8 oylik bug'os mana. O'g'onajim narsa, yosh narsa. Umumiy ko'rinishlari, bo'ylari o'rtacha, rangi ola, mana. 8 oy tekshirilgan tog'a bu. Kim qopdi qonunlari ham. Gap bo'ldi. Yebish tani joni. Sog'lom. Qayerda mali bu? Tajakdayapti. Tajakdayapti. Tovuq qaytar turibdi. 7 tane joni sog', 8 oylik bo'g'oz qonoj sotilyapti. Qiziq qolib, sigir qilaman deganlarga zo'rlari keldi mana. Tekshirilgan, qo'yadiman. Betib turibdi qonli mana. Voy jonivor. Tovuq qancha so'rasiz bunga? 13 ming so'rayapsiz. 13 ming. Men fotoradi o'zinga. Bozor qancha qildi? 11 ga bermadingiz. 13 million qilsa 11 ga berishmadi. Qiziqqanlarga. Zo'r qonajon aka lekin. To'g'a bozoringiz bo'lsa charchamang, kuningiz xayrli o'tsin. Assalomu alaykum, hurmatlar. Mana, hurmatli obunachilar. Bug'oz sigirmi, qonajonmi? Qonajon. Birinchisiga bug'oz. Necha oylik bug'oz? 6 oydan oshgan. 6 oydan oshgan tekshirilgan? Tekshirilgan. Qayerda moli? Yallamani moli mana. Bug'oz qonajon birinchisiga 6 oylik bug'oz mana. Umumiy ko'rinishlari olamiz. Yebishchi tani joniga javob xudo xolis zo'r. Maladis. Qani so'rasizlar bunga? 10 million so'rasizlar. 10 million so'rashdi. Bozor qancha qildi? 88. 88. Bermadinglar. 8 million 800 ga berishmadi yallamani. Onajoni birinchi bo'la xudo xolis. Qiziqqanlarga sigir qilaman deganlarga zo'rlar xudo xolis. Telefon raqamini qoldiramiz do'stim. 88. 88 deydi. 906 962 ga 07 16 06 ekan mana. Do'stim, bozorlarni bersin. Charchamanglar. Hormaylar, assalomu alaykum. Hurmatli akalar, mana bug'oz sigir sotilyapti. 8 oylik deding? 8 oylik. Qonlari kelib qolgan. Nechinchi bolasiga bug'oz? 3-chi bolasiga bug'oz sigir. Rangi ola, bo'ylari o'rtacha, eti zo'r ekan, xudo xolasa. Qayerim oli? Chinozim oli. Yeb ichishi? Tani joni sog'. Yeb ichishi zo'r. Aybi nuqsoni yo'q. Sigir qilaman deganlar zo'r. Qancha so'rayapsizlar bunga? 15. 15 million so'rayapsizlar. Bozor qancha qildi? 2,5. 12? 12,5. 12,5 berishman. Sigir qilaman deganlarga zo'rlar, xudo xolasa. 8 oylik bug'oz sigir olaman deb qidirib yurganlarga Chinoz mol bozorida turibdi, xudo xolasa. Siz qidirgan mollar. Telefon raqamini qoldiramiz do'stim. Ayting. 93li 596 18 81. Isming? Botir. Uka, bozoringizga bersa charchamanglar. Mana shu bug'oz sotiladi. Bu ham bug'ozmi do'stim? Olsak bo'ladimi? Charchamasdan. Bo'ldi, bo'ldi. Bug'oz sigirsa, qonajina bu, birinchisiga. Birinchisiga bug'oz oq degan so'raganlarga oqidan. Mana necha oylik bug'oz bu? Birinchi bolasiga? 8 oylik. Bug'oz qonajin. Qayerda mola bu? Ana bu qanaqa bushov sotmadingmi? Bushov sotlari bor. Chinozim oli yeb ichishi tani joni tekshirilgan. Orqalar kelib qopdi, yerlari qo'zg'ana. Yerlari qo'zg'ab qolgan shu. Voy jon, yerlari qo'zg'ab mana. Sigir qilaman deganlarga, xudo xolasa birinchi bolasiga 8 oylik bug'oz qonajin. Yeb ichishi tani joni sog'. Qancha so'rayapsiz bunga? 8 9 so'rayapmiz. 9 ming so'rayapsizlar. Qancha qildi bozor? 7 millionga bermadingiz. Maladis. 7 millionga berishmadi mana. Bu ham sizda mana bu. Mana bu yoqda ham bor. Bu ham bug'oz a? Bu sigir. Bu sigir a? Yo'q, birinchisiga bu ham. Bu ham birinchisiga bug'oz. Necha oylik? Buniki ham 8 oylik. 8 oylik bu mana. Yebish tani joni buni qanaqa? Bu ham yillar qo'zib qolgan mana. Qiziqqanlarga sigir qilaman degani yosh qonajon sigir bo'ladi degani. 8 oylik bu ham. Bunga qancha so'rayapsiz? Bunga 9 so'rayapmiz. Bozor 8 qildi. 8 ga bermadinglar. Ikkalasi ham sotiladigan. Sigir qilaman degani zo'rlarda, xudo xolasa. Telefon nomeri 94. 94 qoldiramiz telefon raqam. 97. Iya. 97 ha. 014 18-81 ga aloqasi qilsa ismingizlar? Samandarga mana shu ikkita bo'g'oz qonajonlar sotiladi, xudo xolasa. Samandar bozorlarni bersa kuninglar xayrli bo'lsa, charchamanglar.
Assalomu alaykum hurmatli. Mana bug'osiga sotildi. 5 oylik deb sotib oldi isto xolos. Qancha qildiz aka? 13.800 ga. 11 million? 13 million. 13 million 800 ga oldilar aka, xudo xolosa. Aka bozor charchan buyursin aka.